Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qumru xolaning echkisi podadan qaytmadi. Adashganmi? Oyog'i lat yeb yo'lda yotib qolganmi, xudo biladi. Peshonasi kaftdekkina qashqali, sog'in echki edi. Tovoqdagi qaymog'iga non botirib, bamisolini nisholda yerdingiz. Qatig'ini xurmachadan pichoqda kesib olardingiz. Shundoq zotli to'satdan g'oyib bo'lsa. Sovuq xabardan qo'ni qo'shni yig'ilishib, u deyishdi. Bu deyishdi, podachi bolani qistovga ham olishdi. Bola bechora o'laman sattor, hech narsani payqamadim deb jovdirab turaverdi. Bitta nogiron, oyog'ini taqimiga bosganicha, chekkaroqda eshakdan tushmay o'tirgan Mo'mintoy akaning ko'nglidan nimalar o'tmadi. Ming-ming qo'y ko'zini kundasiga boshlab kelib, o'zi chap berishni uddalagan echki zoti adashadigan anoyi emas. Yo'lda qolib ketish ham dargumon. Mayib echkini dorga chiqarib qo'yilsami, ikki oyoqda ham pildirab, xavf-xatardan eson-omon o'tib oladi. Epchillik yo'q quvligi demasa, hammaga ilakishib ketadigan jonivor. Yo Alhazar, dedi yig'ilganlardan biri Mo'mintoy akaga yuzlanib. Osmonga uchdimi, yerga kirdimi? Mo'mintoy aka qo'llarini keng yozib osmonga nigoh tashlab qo'ydi. Har ehtimol yosh yalang baxtni boy bermay, yonlariga podachi bolani olishib izlagani ketishdi. Ular ham ancha xayollab, hafsalalari pir bo'lib qaytishdi. Qumru xola devorga suyangancha, dardiga qovrilib yolg'iz qoldi. Qumru, qo'rg'onga kira qol, dedi Mo'mintoy aka. Nomit shayton, hali zamon o'zi kirib kelsa ajabmas. Qumru xola yon atrofi to'kilib, tovoqning og'zidagina joyi omon qolgan do'nglikka cho'qqayganda, Mo'mintoy aka mulzam tortdi. Kimlarning hojatini deb shu joydan o'tmaydi. Xom sut emgan banda supachaning ahvolini payqamayapti. Eshakni og'ilxonaga qamab, peshayvon zinasida tizza uqalab o'tirgan Mo'mintoy akaga xotini oshxonadan ajablanib qaradi. "Hoy, yuqoriga chiqing, oshlanch bo'ldi." Erining qo'zg'almaganini ko'rib, "Tavba, echkiga shuncha azami, bir tovoq sut chiqarib turaman." deb qo'ydi. Aljirama xotin, o'shqirdi Mo'mintoy aka o'girilib. Echki bir mushtparning o'yinchog'i. Yolg'izligi bo'linmasdi. O't yulardi, tert qorardi, sut sog'ardi. Ozib yozib qorasini ko'rsatgan shahardagi arzandasiga xalta-xalta qurt jo'natardi. Hovuchlab pul berib turibdi-ku arzandasi, deya og'zidan chiqqan bexos gapga izza tortib xotini yoniga kelib cho'qqaydi. Eri xursindi. Sirasini aytay xotin, odam bolasi ayniqsa keksayganda bir hovuch tillo tangaga emas, bir miskol mehrga muhtoj bo'larkan. Muncha donosiz, hazil huzul bilan xotini qo'zg'aldi. Tura qoling, ovqat mahal bo'ldi. O'zimning ham yurakginam tuzday achidi. Achiganda qandoq, hovringizni bosay degan edim. Er xotinning gangir-gungir suhbatlari bugun qovushmadi. Xotini qovog'i chala ko'rpachani qo'lga oldi. Mo'mintoy aka molxolga qarab, eshik tirqishidan ko'chaga mo'raladi. Qumru xola hamon supachada mushshayib o'tirardi. Qishloqqa qo'li egri odam oraladimi? Yo'g'ye, g'ashlanib yota-yota ko'zi ilinsa echki tushiga kiribdi. Qishloq etagida azim soyda bir hovuch eski uvadaday qalqib-qalqib kelarmish. Suvning o'ramasidan chiqa olmay, sho'rlik yig'lamsirab ovozining boricha ma'rarmish. Sho'ng'ib qutqaribdi-yu, so'loqmonday echkini quchoqlagancha xalloslab yugurarmish. Suyunchiga Qumru xola bir xurma qatiq bilan tovoqda qurt olib chiqqanmish. "Hoy, nafasingiz bejo, yon boshlang," dedi xotin. Uyqu tortib Mo'mintoy aka bitta ko'zini arang ochdi. "Yotmay qayoqlarda sanqib yuribsan?" Qumruni zo'r bazo'r qo'rg'onga kiritdim, dedi xotini yoniga cho'zilib. Qumru xola ostonadan nariga o'ta olmadi. Oyoq ostida o'rmalagan qurt qumursqaning ham o'rni bo'ladi deyishadi. Og'ilxonaning lang ochiq eshigiga qarab, olislardan echki ovozi kelaverdi-yu, kalovlanib yana joyiga chiqib cho'qqaydi. Jonivorning ta'rifiga til ojiz edi. Hamma narsani bilardi, hammasiga tushunardi. Podadan qaytganda oyoqlariga suyukanib erkalansa, xola bo'ynidan quchoqlab, silab siypalashdan charchamasdi. Yelini tirsillab ketgan echki og'ilxonaga borib xolani poylardi.
Hayallasa ma'rab chaqirardi. Gapiray desa til og'zi yo'q edi jonivorning. Qaysi ovloqda cho'kkalab qoldi sho'rli. Qayoqlarda tentirab yuribdi. Xolaning termilib toliqqan ko'zlari yoshlandi. Mo'mintoy aka aytmoqchi, noumid shayton. Zora yo'l topib o'z oyog'i bilan kirib kelsa. Xola allamahal ichkariga kirib yotgancha kun yoyilganda tursa, echkini sog'ay deb shoshgancha tovoq ko'tarib, pastga tushganda huvullagan og'ilxonaga qarab turib qoldi. Kelmabdi jonivor. Kelsa darrov ovoz bermasmidi? Kalovlanib ko'chaga chiqqanda suvolgan supachani ko'rib xayoliga Mo'mintoy aka keldi. Bu ajab, tinib tinchimagan odam qachon ulgura qoldi? Munchalar mehr oqibatli kimsa. Munchalar avvalam bor Xudoyim. Qolaversa Mo'mintoy aka sabab yolg'izginasi bugun o'ynab kulib yurgan bo'larmidi? Eslasa qo'l oyog'i bo'shashadi. Eslasa vujudi sovuq titroq bosadi. Yillar o'tib ham o'ziga kela olmaydi. Qariyu yosh yoppasiga talaga chiqardi. Qarovchilari bo'lmagan ba'zi juvonlar chaqaloqlarini choyshab bilan orqalariga bog'lashib, tong sahardan o'toqqa tushishardi. Kun qizikda eni kambar, tubi chuqur ariq bo'yida tarvaqaylagan tutning quyuq soyasiga kelib bola emizishar. Shu bahona o'zlari ham nafaslarini rostlab, yana jazirama dalaga qaytishardi. Kattaroqlarining onalari yeguliklarini oldilariga qo'yib, bolalarining bellariga bo'shgina o'ralgan chizimchani uzun tashlab, uchini tutga bog'lab qo'yishsa ham, olazarak bo'lib olisdan qarab turishardi. Qumru xola ham kunning olov selidan asrab, o'g'ilchasini soya salqin joyda bir pas yarim pas qoldira boshladi. Qo'shni egatda traktordan qolgan, laxtak yerlarni yumshatib yurgan eriga jilla yoqmasa ham, ilojsizlikdan indamas, alamini ketmondan olardi. Bola yangi joyga ko'nikib, tinchgina o'ynayotgan kunlarning birida kaptoga ariqqa yumalab ketdi. Belidagi tasmadan osongina sirg'alib orqasidan quvdi. Mo'mintoy aka shu joydan o'tayotib cho'kayotgan bolakayni qutqardi-yu, o'zi muk tushgancha yotib qoldi. Jon jahdda ariqqa sakraganda pichoqni damiday qirra toshga tizza bilan tushgan ekan. Anchagacha suv betida qalqib-qalqib qon oqdi. Kasalxonada 3 oy yotib hassaga tayanib chiqdi. Hali uzoq yaqinga eshakda borib kelib yurishining sababi ham shunda. Erining sochlari tegirmonga kirib chiqqan odamday bir kechada oqardi. Ish kuchiga yarab yurgan gungursday odam hapqiri, g'alati entikadigan bo'lib qoldi. Qo'rg'on orqasi hayhotday maydon, dedi bir kuni. Yarmiga olmanok ekaylik, yarmiga paxsadan bostirma solay. Eshitgan borki hasharga keladi. Dalaga chiqqan xotin xalaj yosh bolasini shu yerga olib kelsin. O'zlari galmagal, oz-ozdan ko'z quloq bo'lishsa bola-boladay o'sadi. Bog' hosilga kirsa, bolalarning tushligini ko'taradi. Nima deding? Inson umrining misqoli ham o'lchoqlik ekan. Erta ko'klam maydonga bir dunyo ko'chat ekib, yoz chillada zo'riqdimi, eri dalada yiqildi. Toshday qotib qolgan changalidan ketmon dastani sug'urib olishdi. Ko'lmaklarda pupak bosgan loyqa suvlar oqib ketdi. Ortga qaytmas oqib ketdi. Og'ilxonada qolgan 2-3 tuyoqni xola bog'lab to'shlab ko'paytirdi. O'g'li qarchig'ayday yigit bo'lib, o'qiyman deganda o'yinchoqqa bitta uloqcha olib qoldi. Hamma mol xolni sotib pulini qo'liga berdi. Bir qish qahrli kelib, betob o'g'lini ko'rgani borsa rang-ro'yi bir ahvolda. Qishloqqa olib keldi. Echki suti koni davo deb, yangi soqqanidan 3 mahal tovoq-tovoq ichirsa, salda quvvatga kirib oliygohni ham tamomladi. Allaqaysi korxonaga hisobchilikka ham joylashdi. Qarangki, rahbarning bir yaqini o'g'lini yoqtirib qolib, to'y tomosha bilan beva qizini bersa, Qumru xola to'yga bora olmadi. Nasib qilmagan ekan, betob edi. Mo'mintoy aka bilan xotinini yubordi. O'g'li har kelganda, chol devor xonada echki quchoqlab o'tirasizmi oyi? Hovli joyni sotib shaharga olib ketay, deyishini qo'ymasdi. Qumru xola ma'yus jilmayib, ko'p narsaga aqling yetmaydi. Yoshsan,
otang arvohi makonini izlab yursinmi deb ko'nglidan o'tkazadi. Avvallari tuzukkina kelib ketib yurgan o'g'lining oyog'i bora-bora tavsilib qoldi. Qumri xola uyli joyli bo'ldi. O'zidan tinsin deb o'ynar. Bu ajab, ozib yozib o'g'li eshikdan kelsa, jonvor darro tanib yonidan jilmasdi. Qaytayotganda yugurgancha tepalikka chiqib, mashinasi o'tgan yoz qat ko'targan hashamatli maktab binosini aylanib, soyni yangi semon ko'prigidan o'tguncha ajab tovur qarab qolardi. Saxovatli odamlar ham qishloqlari armonini eslashib, qolaversa, Qumri xolaning rayi bilan Mo'ljaldagi yangi bog'cha binosiga qo'rg'on orqasidagi bog'ni ma'qul ko'rishdi. Maydonchaga 2-3 mashina g'ish to'kilganda, xolaning xayoli ish deganlari bundoq bo'pti xotin, deb eri shu atrofda aylanib yurganday bo'ldi-yu, cho'qqaygancha notga suyanib yum-yum yig'ladi. Yorug' kunlarga yeta olmagan sho'rlikning oxirati obod bo'lsin. Oyi, Qumri xola yuragi qinidan chiqquday seskanib o'girildi. Ko'zlari bejo o'g'lini ko'rib, "Voy bolam," dedi bo'shashib. "Tinchlikmi? Tinchmisan? Sizdan so'ray, oyi." O'g'li titrab qoqshab g'isht uyumlariga qaradi. "Bu nima qilganingiz? Hay shaytonga hay ber, nimalar deyapsan? Begona odam uy joyini, boyvachalar mingan mashinani qiziga xatlab berdi. Shu mashinada kelib holingizdan xabar olib turibman." Qaynotamning ishi g'alvirdan o'tib turgan paytda chol devorxonangizning arzimas chaqasi yarasiga malham bo'larmikan degan edim. Uyimning yuqori qavatidan xohlang 5 xona ajratib bersam, qariganda derazadan shaharni tomosha qilib o'tirmasmidingiz? Ah, nodon bolam, afsuslanib Qumri xola bosh tebratdi. Odam dunyoga tomosha qilgani emas, yashagani keladi. Bandasining oyog'i yerdan uzilmasin bolam. Jonimni so'ra ayamayman. Ammo dadakinangning vasiyatini qandoq qatlab o'tay, qandoq? Qani o'sha vasiyat ko'rsating. O'g'li qo'l siltagancha burilib ketdi.